Ota, birdan Sergeli moshin bozoriga borsak bo'laychi-ku. Muxlis oqir bolam. Necha yil mol bozorda yurding? Molday. Molda yurdikmi? A bitta avtosalondan mashina olsak nima qildi? E qara. Bu yerda shevalaringni unut. Qishloqdanligingni bilmasin. Faqat toshkancha gapir, tushundingmi? Ota. Sen onangni man qo'shing kim terdi seni? Ya o'zi shunaqa ota. Sen ishqilib Toshkent kelib o'zgarmagan bo'lsang bo'ldi-da. Termadingmi ishqilib? Yo, kir mashinani ko'raylik. Yo o'zi ochilar ota. Kim ochdi eshikni? Yo, kim ochdi eshikni? Man tushunmadim aka, mana eshikni kim o'zidan o'zi ochyapti? Assalomu alaykum. DMZ avtosaloni mehmonlarni hurmat qiladi. Bizda eshiklar o'zi ochiladi, o'zi yopiladi. Ya bu mo'jizami? E bu zo'r ekan, bu qayerlik akajon, bu Italiyami? Ota, bildirib qo'yapmiz-ku, toshkentcha gapiraylik. Iltimos. Bildirib qo'yapmizmi? Nima deyapsiz aka? Bunaqa eshiklar biz uchun xunday. Ana bu uyimizda molxonamizga ham shunaqa eshik qo'yganmiz, qo'yxonamizga ham qo'yganmiz. Bizga bitta zo'r mashincha ko'rsatib yuboring. Olloh qo'ylik. Ovul qilaylik aka. Aka, bizda xohlagan turdagi mashinalar bor. Agar xohlasangiz trekka boshlang'ich to'lov 10%, 25 million to'laysiz, qolganini 4 yil davomida to'lab borasiz kreditga. Ya Muzaffar qilin bacham. Bu akalaring qara nima deyapti? 4 yilga bizga kreditga traktor bermoqchi. Traktor emas, trekker. Viloyatdan kelganimiz bildirib qo'yapsiz. Aman bilabman, man ham kemadaman. Rosta bu trekkerchani uyga olib boraylik, traktor qilib ishlatamiz. Addu! To'rt yoq bir ko'zga ko'rinma, sen qoshingni qara. Va hali hamdan keyin gaplashaman. Aka, xohlasangiz elektromobillarni ham kreditga berishimiz mumkin. Серьезно? Ya bu nima qilyapti? Ya bu nima qilyapti? Aka, mashina sizga moslashib o'rganyapti. Manga o'rganmasin, biron kun tashlab ketaman, qiynalib yuradi. San ani Zulfiyaga o'xshab. Zulfiyani tashlab ketsam, Eng qizig'ini aytaymi? Eng qizig'i bu tokda yuradi. Ota, o'zi. Sen oloza deysan, uyda свет yo'q, televizor ko'rgani. Buni qanday zaryadga qo'yamiz? Nuriyaniki. Xullas, DMC avtosaloni istagan mashinangizni bitta pasport evaziga kreditga olib beradi. Aka, xohlaysizmi? Ko'chada любой mashinani toping, birga savdolashib kreditga olib beramiz. Серьезно? Серьезно. Давай olamiz. Bo'pti. Lekin sizga bitta savolim bor-da, aka. Boyatdan beri o'g'lim, o'g'lim deyapsiz, bular sap-sariqsiz, qop-qora hech o'xshamayapti-da. Qarachi. Yig'laysizman. Yo, rostdan bu Murod qassobga o'xshayapti qo'shnimga. Ye. Men 3 yil Rossiyaga ketgandim-da. Sen qo'shningni ham bekorga terma. Yo, bir xil ikkalasi. Club, I'm off the chain. Number one on the chart all the time, man. When the